Koronavirus vaksinasi nega bunchalik tez tayyor bo'ldi? Asosiy sabab bu jarayonga juda ko'p pul va resurs yo'naltirilganidadir. Odatda vaksina tayyorlashning barcha bosqichlarini bosib o'tish uchun 10 yil zarur bo'ladi, ammo koronavirus vaksinasi 1 yildan kamroq muddat ichida tayyor bo'lgan. Dori-darmonlar kabi tasdiqdan o'tib, aholiga tarqatilishidan avval har qanday vaksina jiddiy va qat'iy sinovlardan o'tkazilishi kerak. Insonlarda sinab ko'rilishidan oldin esa vaksina laboratoriyadagi hayvonlarda sinaladi. Koronavirus vaksinasi sasikko'zan, sichqonlar va maymunlarda sinab ko'rilgan. Sababi bu jonivorlar fiziologik va biologik jihatdan insonga yaqin turadi. Agar hayvonlar bilan sinovlar muvaffaqiyatli o'tsa, klinik sinovlar boshlanadi. Birinchi bosqichda kam sondagi sog'lom ko'ngillilar vaksina bilan emlanadi. Ular 20 nafardan 50 nafarga qadar bo'lishi mumkin. Bu bosqichda vaksinaning immunitetni ishga tushirishi tekshiriladi va zaruriy doza aniqlanadi. Ikkinchi bosqichda yuzlab ko'ngillilar ishtirok etadi. Ko'ngillilar barcha yosh va jinsdagi voyaga yetgan insonlar va imkon qadar turli millatlardan iborat bo'ladi. 3-chi bosqich sinovlari 2-chi bosqichnikiga o'xshab ketadi, lekin endi unda minglab insonlar qatnashadilar. Odatda vaksinaning xavfsizligi va samaradorligi tasdiqlanib, tibbiy xulosa berilgach, belgilangan vaqt davomida sinovlarning navbatdagi bosqichi boshlanadi. Biroq koronavirus pandemiyasining xavfi hisobga olinib, sinovlar tezlashtirib yuborilgan. Ba'zan bosqichlar tengdan o'tkazilgan, ammo xavfsizlik choralariga qat'iy amal qilingan. Mamlakatlar olimlar kechayu kunduz ishlasin uchun xalqaro tashkilotlar hisobiga katta mablag'lar o'tkazganlar, ko'ngillilar topishni tezlashtirganlar. Koronavirus hammani xavotirga solganidan ko'ngillilar ham tezroq topilgan va vaksinani sinab ko'rish anchayin osonlashgan. Yetarli ma'lumot to'plangach, u mamlakatlarning tegishli tashkilotlariga tasdiqlash uchun yuboriladi. Mutaxassislar vaksinaning samaradorligi, xavfsizligi va belgilangan tartibda ishlab chiqarilishi hamda saqlanishini ko'rib chiqadilar. Britaniyada tegishli tashkilotlardan tashqari, hatto jamoatchilikning ham vaksina borasidagi fikri so'rab ko'riladi. Odatda bu jarayon barcha sinovlar yakunlanganidan so'nggina boshlanadi. Koronavirus pandemiyasi sharoitida esa Britaniya hukumati hali sinovlar davom etayotgan bir paytda vaksina haqidagi ma'lumotlarni olib bo'lgan edi. Agar vaksina tasdiqdan o'tsa, u keng ommaga tarqatiladi. Ammo hukumatlar har bir emlangan insonning tibbiy natijalarini sinchkovlik bilan kuzatib boradilar. Har bir vaksina partiyasining sifati esa jo'natilishidan avval jiddiy tekshiruvdan o'tkaziladi.